Hozir masjidning eshigining tagida farishtalar turishdi-da. Farishtalar qo'llarida qog'oz, qalam bilan kelgan hamma odamning ismini yozishyapti. Jumaga kelyapti, qarang. Endi jumaga kelmaganlar nima bo'ladi? Oxiri jumaga kelganlarga hech narsa qurbonlik savobi yozilmaydi. Ular faqatgina jumani o'qib ketishgan bo'lishadi, xolos. Birinchi kelganlar Subhanallah, mübarek olsun, 50 milyonluk tüyün hazır kurbanlığı kuvardayız da, 50 milyona bir payette uzadır. Onların altında birinci tırladırken, cümle yerdeki yerler böyledi. Demek Peygamber Aleyhisselam ogohlantirgan narsa biz ummatlarni omonatga xiyonat qilmasligimiz. Allohga xiyonat qilmasligimiz, Rasuliga xiyonat qilmasligimiz, mu'minlarga xiyonat qilmasligimiz, Qur'onga xiyonat qilmasligimiz, do'stlarga, qo'shnilarga xiyonat qilmasligimiz va orqamizdan bir-birimizni gapirib yurmasligimiz. Foyda yo'q. Gapirganimiz bilan mashina berib qo'ymaydi hech kim. Uy berib qo'ymaydi, cho'ntagimizga 100 dollar pul solib qo'ymaydi uni g'ibat qilsak. Faqat gunoh, gunoh ustiga gunoh, gunoh ustiga gunoh. Qiyomat kuni boradi, kofir bo'lsa ham boradi. Ey Robbim, bu meni orqamdan g'ibat qilgan ekan. Sen mu'minlarga aytgan ekansan, g'ibat qilmang deb. O'sha ahdinga muvofiq buni jazola deydi. Alloh taolo adolatli, adolat tarozisini o'rnatib qo'ydi qiyomat kunida. Bu hadislar juda ko'p, sharhlasak sharhlar ko'payib ketib qoladi. Endi nima uchun aytilyapti? Yana bitta omonatni so'zimiz oxirida aytib o'tkazamiz. Bu juma namozini omonat. Payg'ambar alayhissalom bir hadislari bor. Bu hadisni Imom Ibn Majja, Sunan Ibn Majjada rivoyat qilganlar, Abu Hurayra roziyallohu anhu bu hadisni aytib beradilar. Sahih hadis. Hozir masjidning eshigining tagida farishtalar turishdi-da. Farishtalar qo'llarida qog'oz, qalam bilan kelgan hamma odamning ismini yozishyapti. Bunga dalil bor. Sahih hadis Payg'ambar alayhissalom aytadilar. Iza kana yawmul jum'a. Agar juma kuni bo'lsa dedilar Payg'ambar alayhissalom. Kana ala kulli babin min abwabil masjidil malaika. Har bir masjidlarning eshigining tagida farishtalar rat bo'lib turishadi dedilar Payg'ambar alayhissalom. Yaktubuna an-nasa ala qadri manazilihim. Farishtalar turishadi-da kelayotgan insonlarni qaysi payt kelganlarini yozib qo'yishadi. E'tibor bering. Ala qadri manazilihim. Qaysi vaqtda masjidga jumaga kelganlarini yozib qo'yishadi. Payg'ambar alayhissalom aytadilar: "Al-awwalu fal-awwal." Birinchi kelganni birinchi yozib qo'yishadi. Oxiri kelganni oxir yozib qo'yishadi. Nimaga bu gapni aytdilar? O'shani sharhida ulamolar aytishadiki, masjidga juma kunida birinchi borishlikni fazli haqida keltirishadi shu hadisni. Nimaga? Chunki farishtalar har bitta kelayotgan odamni dalillashtirishadi. Ey Robbim, bu falonchi bandang falonchi soatda jumaga yetib keldi, hammadan oldin. Payg'ambar alayhisalom aytganlar, birinchi kelganlar qiyomat kuni ham birinchi tiriladi va jannatga ham birinchi kiradi. Jumani fazilati bu. Oxiri kelganlar hisob-kitobda qolib ketib qoladi. Jumaga kelyapti, qarang. Endi jumaga kelmaganlar nima bo'ladi? Payg'ambar alayhissalom o'shaning uchun aytayaptilar: "Yaktubuna an-nasa ala qadri manazilihim." Insonlarni kelgan vaqtlariga qarab yozib qo'yadilar. "Al-awwal fal-awwal." Birinchi bo'lganlar birinchi bo'ladilar dedi Payg'ambar alayhissalom. Shundan keyin Payg'ambar alayhissalom aytadilarki: "Iza xorajal imam," ya'ni imom xutbaga chiqsa, ular sahifalarini yopishadi. "Wastama'ul xutba," va xutbani eshitishadi. Hozir farishtalar mana shu yerda tirilib yotishibdi. Sig'ma yotishibdi. Bizning iymonimiz shunday, Payg'ambar alayhissalomga shunday iymon keltirganmiz. Har birta gaplar bo'lsa. Bu bilan jumaga erta kelishni Payg'ambar alayhissalom ta'kidlayaptilar. Birinchi kelganlarga tuya qurbonlik savobini yozadi Alloh taolo. Ikkinchi kelganlarga sigir qurbonlik qilganlik savobini yozadi. Uchinchi kelganlarga qo'y qurbonlik qilganlik savobini yozadi. Undan keyin kelganlarga tovuq qurbonlik qilgan. Undan keyin kelganlarga tuxum qurbonlik qilgan. Undan keyin kelganlarga, oxiri jumaga kelganlarga hech narsa qurbonlik savobi yozilmaydi. Ular faqatgina jumani o'qib ketishgan bo'lishadi, xolos. Endi birinchi kelganlarcha ham jumani savobini olishadi, ham bitta katta tuya qurbonlik qilganlik savobini olishadi. Shunday ishonamiz. Birinchi kelganlar, subhanalloh, muborak bo'lsin,
20 milyonlik tuya yoki ana 20 million demaylik, tuya qimmat bo'l. 50 millionlik tuyani hozir qurbonlik qo'yardingizda. 50 millioni bir paytda o'zida katta tuyani qurbon qilib, Alloh taoloning yo'lida ham jumani o'qib, uni savobini olib chiqib ketiladi-da. Va yana farishtalar aytishadiki, chiqinglar, Alloh taolo sizlarning gunohingizni kechirdi. Ana shunday savob bo'lishi masjid ichiga kirib olganlarga, jumaga kelganlarga, erta-erta kelib Kaf surasini eshitib, dunyoni juma kuni uchun Allohning roziligi uchun 3 soatga chekkaga surib, Alloh uchun juma kunida men dam olaman, ibodat qilaman, Allohga yaqinlashaman, Allohga qurbat hosil qilaman, chunki payg'ambar alayhissalom aytdilar. Bu degani birinchi bo'lgan birinchi bo'lib dedilar-ku, qiyomat kuni birinchi safda turadi. Birinchi safda kim turadi? Payg'ambar alayhissalom turadilar qiyomat kuni. Birinchi tiriladigan payg'ambar alayhissalom. Ularni oldida birinchi tiriladigan juma erta kelganlar bo'ladi. Sahih hadis. Shundoq ko'zingizni ochsangiz, birinchi Rasululloh turibdilar-da. Nima uchun? Juma erta kelingani uchun. Bu jumaning fazilati. Endi bu fazilat shunaqa bo'lsa, qiyomat kuni uning mukofoti qay darajada bo'ladi? Dunyo shunday o'tib ketadi. Shunday o'tadiki, hozir jumaga kelmasdan u yoqqa, bu yoqqa vun-vun qilib yurib yuradiganlar, yoki savdo qilib o'tiradiganlar juma paytida ham. Yarim soat savdo qilishar, bir soat savdo qilishar. Biz matematika hisoblaymiz, mana arifmetik tarafdan. Biznes tarafdan hisoblaylik. 2 soat savdo qilishar. Mana jumani o'qimasdan ham 2 soat savdo qilinishi mumkin. 11 da kelib har qanday odam 1 da chiqib ketadi. 2 soat u odam savdo qildi, bu yerdagi odam savdo qila olmadi. Ana boring 1 million foyda qilar. Ana boring. Lekin jumaga kelgan odam 50 million foyda qilyapti. Erta kelib. U faqatgina nasiya savdo. Bir kishi aytsa-ki, hozir 1 million olasan, bir oydan keyin 50 million qila olasan desa, hozirgi kunimizda bir oydan keyingini mo'ljallang. O'shaning uchun ajdaniga beryapti-da, o'sha foydani ko'zlab. Mumkin bo'lmasa ham. Endi qarang-da, Alloh taolo shunday deyapti. Sizga tuya qurbonlik qilgan savobini yozib qo'yaman. 1 million emas, u 50 million, 1 millionga foyda qilmaydi 2 soatda-yu. 50 millionlik tuyani savobini yozib qo'yaman sizga erta kelsangiz jumaga deb qo'ysa, banda, mu'min banda erta kunda kelib olsa, Alloh taolo farishtalar shunday yozib qo'yishadi. Ey Robbim, falonchi Mahmudning o'g'li Ahmad erta kunda juma namoziga keldi, uni manzili birinchi safda bo'ldi. Payg'ambar aytsam aytganlaridek, birinchi bo'lganlar birinchi bo'ladi deding, qiyomat kuni ham birinchi tiriltirgan buni va Rasululloh bilan birga birinchi jannatga kiritib yuborgan buni deb qiyomat kuni hali sahifalarni olib borishadi. U hujjat bo'ladi-da, mana shu hujjatga muvofiq jannatga kir deydi Alloh taolo. O'shaning uchun biz dunyoga oxiratni almashtirib yormasligimiz kerak. Alloh taolo nima deydi? Ulaikal lazina ishtara'u ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum fama kanu muhtadin. Ular oxiratni dunyoga almashtirib yorishdi. Ular hidoyatni zalolatga sotib yorishdi deydi. Ularning tijoratlari qiyomat kuni foyda bermaydi. O'shaning uchun biz juma kuniga itta-itta kelib, oldingi safdan joy olib, Kahf suralarini eshitib, Allohga 2 soat vaqtimizni ajratsak, subhanalloh. Qiyomat kuni masjidni haqqini ado qilgan bo'lamiz. Bu jumani haqqini ado qilgan bo'lamiz. Unga xiyonat qilmagan bo'lamiz. Xiyonatlar juda ko'p. Vaqtimiz bo'lib qoldi. Endi xiyonatlar haqida inshaalloh yana imkon qilgancha gaplashamiz.